Роберт Коннелли фильма. Роллерде Эрик Бан. Aaron, bu Jerry Hedler. Gepleşme gelimizgi hamançı buldu. Benimki dafın marasımgi kelgeneyim makul. Kayveri'de katillik ve suikast. Fakat yine godektiri kaldı. Luke'nin dafın marasımgi. Luke aldadı. Sen aldadın. Dafın marasımı da bul. Biz seni kütemiz. Abi hava malumatlar bilen tanışın. Yağmur yağışı kütülmeydi. Shuning uchun yong'in xavfi saqlanib qolmoqda. Sirlar shahri. Yangiliklarga o'tamiz. Deyarli 70% maydon qurg'oqchilikdan zarar ko'rmoqda. Hududlarga hukumatdan yordamlar yetkazilib berilmoqda, ammo bu yetarli bo'lmayapti. Ahvol shu tarzda davom etsa, qishloq xo'jaligi sohasi katta aziyat chekishi mumkin. Yong'in va xavfni o'rganish markazi xabar berishicha, bu yil qish ham issiq kelishi taxmin qilinmoqda. Avstraliya, Kayvera. Yomg'irsiz o'tgan 324-kun. Siz o'sha jurnalistlardan birimisiz? Yo'q, yo'q. Men Lukning do'stiman. Hamdardman. Afsuski, bugun bizni bu yerga halokatli va qayg'uli fojia oqibati yig'di. Karen, Billy va Luke'ni xotirlamoq uchun jamuljam bo'ldik. Tangrim, bu fojia hammamizni birlashishimizga xizmat qilsin. Ularning ruhi ko'kka ko'tarilib, jannatga kirishlariga ishonib qolamiz. Ota, o'g'il va muqaddas ruhi ila. Amin. Through which our community must bond together. We do so with sadness, but with a sense of promise. As we pray together in the name of the Father and of the Son. Qani bola qon. Ushla. O'zingi buyursin. Bu yer juda chiroyli. Clarence?
kitchen. Ellie's jealous. Oh. Ko'rinishing bir ahvol-ku. Salom, Gretchen. Holiga ishona olmayapman. Ha. Kelmaysan deb o'ylagandim. Qanday qilib kelmaslik mumkin? Yur. Jerry bar bilan xona olishibdi, yegulik tayyorlashyapti. Hoy, Leychi, sekin. Lyuk o'g'ling borligini aytgandi. Ha. Bechora. U Billi bilan birga o'qirdi. Bolaga qanday tushuntirishni bila olmayapman ham. Luk hech nima demaganmidi? Yo'q. Doim qo'ng'iroq qilaman derdim, lekin nimadir xalaqit qilardi. Shunday. O'zingni oqlashni keragi yo'q. Aslida hammamiz aybdormiz. Bu yerga Karen va Billini xotirlab kelganingiz uchun sizlardan juda ham minnatdorman. Bo'lgan hodisa juda ham dahshatli edi. Lekin umid qilamanki, sizni xotirangizda avvalgi Luk saqlanib qoladi. U sizlarni do'stingiz edi va oilasini juda sevardi. Ha, ularni o'ldirmaguncha. Faqat bugun emas. Quloq sol. Men bolakay bilan uni onasi uchun ichgani keldim, tushunarlimi? Qotilni xotirlagan emas. Ovozingni o'chir, Grant. Hozir emas. Bas qil. Chetroq turing. Heli. Qani chetroq, qani bo'la qoling. Ushbu film aslmedia.net saytidan yuklab olindi. aslmedia.net tasdiq video portal. Bu Charlotte. Unga bolalar ovqati yoqmayapti. Shuning uchun yig'layapti. Shunaqami qizalog'im? Mana shunday. Jerry, turgullaringiz suvni isrof qilyapsan, deyapti. Bir chelakkina xolos. U ham yuvinishdan keyingi suv. Salom, Jerry. Ahron,
O'tir. Xo'sh, o'zingiz yaxshimisizlar? So'raganing uchun rahmat. Kelganlarning ko'pchiligi hatto yuzimizga ham qarashmayapti. Shunaqami, Jerry? Menimcha buni Luk qilmagan. Axir bilasan-ku, bunday qila olmasdi. O'zini ham, qadrli oilasini ham nobud qila olmasdi. Shuning uchun biz sendan yordam so'ramoqchi edik. Bartning bir taklifi bor. Lukni firmasini sotayotganimizda unga yordam beramiz deb o'ylagandik. Lekin oxirgi 2 hafta bo'yi xavotirda yurdim. Bilasan-ku, qurg'oqchilik sabab ko'pchilik qiynalib, umidsizlikka tushib qoldi. Balki u kimdandir qarz olishga majbur bo'lgan u qaytara olmagandir. Keyin esa ular firmaga kelib, barib, agar tergov borasida xavotirlanayotgan bo'lsangiz, Melburnlik yaxshi yigitlarni tavsiya qilishim. Yo'q, yo'q. Biz seni yangiliklarda ko'rdik. Pemberley ishini. Ha. Sen shu ishni ochib, odamlarga pulini qaytarib berding. Luk do'sti ekanligingdan faxrlanib yurdi. Ketishdan oldin hisob raqamlarini tekshirib qo'yarsan. Bilasanmi, qonun bo'yicha meni aralashishga haqqim yo'q. Tekshirishing kerak. Barb uchun. Sen hammani aldading, Aaron. Luk ham aldadi. Buni doim bilganman. O'sha kuni bechora qiz cho'kib ketgan kunda Lukni shundoq daryoni bo'yida ko'rgandim. Sizlar ham o'sha yerda bo'lgansizlar. Quyon ovlayotgandik. Aldashga urinma. Men o'g'limni yaxshi ko'rardim. Qani menga aytchi. Agar buni qila olganida o'shanda qilgan bo'lmasmidi? Elina aytayapman. Eng kami 2 kechaga mumkin. Men 1 kecha qolmoqchi edim, shuning uchun. Mayli. Rahmat. Xo'sh, to'la sharoitli va o'rta sharoitli xonalarimiz bor. O'rtachasi bo'ladi. O'zim nazizam. Bugun men omadim kelyapti. Ishlaring qalay? Umuman o'zgarmabsan. Seni tushimda necha marta ko'rganimni sanay olmayman ham. To'g'rimi, Melamaki? Qarang kim kepti? Nega qaytib kelding, Valk? Xabarni olgansan deb o'ylagandim. Yigicha sen bilanmi? Seni o'g'ling, Lala to'g'lini aytyapman. Sen bilan keldimmi? O'tiring. Uni o'zi o'g'li, o'tiring, hammasi yaxshi. Uni g'azablantirding. U seni otajoning deb o'ylayapti. Hech qisi yo'q, janob Dekin. Shunchaki hech qisi yo'q deb ketasanmi? Ha? O'shanda ham chaqirganim uchun sizdan uzr so'ramoqchi bo'lganman. Hamdardligimni qabul qiling. Eli uchun afsusdaman. O'zimdan yo'qol, iflos.
yoki o'zim yordamlashayman? Gap shundaki, Grant. Bu jamoat bari. Bu yerda hammaga quyiladi. Ya'ni unga ham, senga ham. Muammo uning bardaligida emas, kayvaraga kelganida. Menimcha gapimni tushunib olding. Borib o'g'ilchangga yetkazib qo'y. Bu yerda senga joy yo'q. Seni la'nat o'g'ling, meni qizimga. Nima qilganini hamma yaxshi biladi. Bo'ldi qilendi, Gretchen. Shunchaki hazillashdi. Uni cho'ktirmoqchi emasdi. Uni o'ldirishingga bir bahya qolgandi. Qo'ysanchi. Axir kechirim so'radim-ku. Kechir, Ellie. Kechir. Bu nimasi? O'zingni bos. Nima? Jinni, ahmoq. Meni nima deding? Ellie. Yur, bu yerdan ketamiz. Bo'ldi qil. Qani tur. Bo'ldi, bo'ldi. Yetar. Kulgili emas, bo'ldi. Senga nima bo'ldi o'zi? Xayrli kun. Ishlar qalay? Yordam kerakmi? Men Aaron Falkman, Hedlerni do'sti. Ha, tushunarli, Greg Rako. Mahalliy serjant. Jerry kelishingizni aytgandi. Yuqoridan siz-a? Ajoyib. Yo'q, men ko'ngilli bo'lib keldim. Tushunarli. Hisob daftarini tekshirishga va'da bergandim. Lekin endi bu ularning ishi. Sizga yordamlashaman. Rostami? Ha. Ularni siz topdingizmi? Jasadlarni demoqchiman. Ha. Karen mana bu yerda edi. Menimcha u Luke bilan eshikni oldida ko'rishgan. Bilmadim. Uyga kelganingizda sizni ham kutib olishadimi? Meni oilam yo'q. Menga bu narsalar tinchlik bermayapti.
Bolani qayerdan topdingiz? Mana bu yerdan. Agar ko'rishni istasangiz, Charlotte mana bu yerda edi. Mana, bu yoqdami? Yo'q, to'g'ridagi xona. O'pkasi chiqquncha yig'labdi o'zi ham. Suvsiz qolgani aniq. Bu yergacha 8 qadam. Jasavada ko'zi qonga to'lgan holda 8 qadam. Shu yerda o'ylanib qolib, go'dakni o'ldirmagan. Bolalardan yaxshi guvoh chiqmaydi, to'g'rimi? Sizning fikringizcha? Bilmadim. Axir uni siz tanirdingiz-ku. Sizningcha qanday? Jasadlarni siz birinchi topdingizmi? Ha, so'rovni ham o'zingiz qildingizmi? Ha, ballaritdi. Keyin doktorni ko'rdim. Yordam bera olmadi. Qani esla, nima bo'lganini esla. Yo'q, men bilaman. Mayli, ko'rsatganing uchun ham rahmat. Qo'yaver, arzimaydi. Qurib qolsa nima deyishimizni Xudo biladi. Marhamat. Uning joyi. U hisobni olib borarmidi? Ha. Haftada 2 marta. Qandaydir muammolari yo'qmidi? Umuman olganda yo'q. Ya'ni borini boshqa detektivlarga ham aytib berganman. Shunchaki bir ikkita hisobda xatolik chiqqan. Unchalik jiddiy emas. U bilan gaplashganimda u turmush o'rtog'idan xafaligini aytgandi. Nimadan xafa bo'lganini aytganmidi? Nima ham bo'lardi? Moliyaviy muammolar, hammada shu muammo. Haligi u eri bilan yashashdan qo'rqmasmidi? Lyuk haqida aytayapman. Menimcha qo'rqmagan. To'g'risi uncha ahamiyat bermagandim. Uni jiddiy deb o'ylamagandim. Shunaqa. Tushunarli. Rahmat. Arzimaydi. Xulosaning, balkim bolalarga o'zingizni ishingiz haqida gapirib berarsiz. Bu qiziq bo'lishi mumkin. Katta rahmat. Bexijolat. Rahmat. Gretchen. Salom. Salom. Arvoqni ko'rgandek bo'ldim. Ketmoqchi eding-ku? Karin ishxonasini ko'rmoqchi bo'ldim. Ha, shu yerda ishlardi. Shunchaki vaqt o'tkazgan. U qanaqa edi? Yoshligidami? Yo'q, u yomon ayol emasdi. Hedlerlar yana qolishimni so'rashdi. Shubham yo'q edi. Barb buni hech qachon qabul qila olmaydi. Shaharchani eng obro'li ayollaridan birining o'g'li. Yo'q,
Yodingda mi? Biz bu yerda o'qirdik. 3-sinfda. Messi xonim. Ha, esimda. Meni magnetofonimni olib qo'ygandi. Kitobimni o'g'irlagani esingdami? Tuhmat qilma. Tuhmat qilmayapman. Kitobing qolib ketgandi. Nima qilishni bilmaganingdan keyin Luki kelangiz menikini olgansizlar. Oliy janoblik. Qolishga qaror qilgan ekansan, tamaddi qilsak ham bo'ladi. Shu oqshommi? Boshqa kun ham. Salom. Xayrli kun. Nimadir topdingmi? Yo'q, hozircha yo'q. Lekin bir savolim bor. Menga aytchi, men kelganimda omborda nima izlayotganding? Shunchaki o'qlar to'g'ri kelmadi. 3 ta o'q Remingtondan otilgan. Ko'k rangda. Uydan topilgan yagona o'q esa Winchesterdan otilgan. U qizil rangda. Shunday ekan, hali ham izlanish kerak. Lekin bu kim bo'ldi? Xayrli kun. Salom. Xavotirlanmang, ular politsiyadan. Hozir ketishadi. Shokoladli pirog tayyorlagandim, ozgina yeysizlarmi? O, yo'q. Xotinim parhez tutturyapti.
Canım bilen, rahmat. Ogayni, bizga qurolingni ko'rsata olasanmi? Ha, albatta. Luk Hedler masalasida keldingiz-a? Nimadir aniqlashga urinyapmiz. Bechora Barb va Jerry. Ularni sog'inyapman. Dafn marosimiga bormoqchi edim, lekin Jamie rulga o'tirishimni xohlamaydi. Rahmat. Bu nima uchun? Quyon va kengurular uchun. Men har doim meni otib tashlashini so'rayman, lekin mehribon nabiram buni qila olmaydi. Zarar ko'rganda quyonlar ekinlarimni yeb qo'ymasligi uchun ulardan qutulmoqchi bo'ldim. Shunga Lyukdan yordam so'ragandim. O'qlari ham senikimi? Nimaniki? Bilmadim. Remingtondan, Winchesterdan. Qaysi bir arzon bo'lsa o'sha. Nimaga? Lyuk o'zini qurolini olib kelmaganmidi? Meni muammolarimmi? Demak, meni qurolim ishlatiladi. Lyuk senga qanday ko'rindi? Har doimgidek, oddiy. Bu yerda ancha bo'ldimi? Yo'q, ikkita bokal pivo ichdik. Keyin 4-15 larda ketdi. Keyin uyda qoldingmi? Ha, uyda edim. Bugun bilan choy ichdik. Oilasi haqida gapirdimi? La'nat ayollar. La'nat ayollar? Buni qanday tushunish kerak? Men Karin qandayligini so'ragandim. U esa la'nat ayollar dedi. Har doim nimadir yuz beradi. Keyin quyonni otdi. Uyga qaytib esa xotini va bolasini otgan. Rahmat, xayr. Yaxshi bo'ling. Salom, xayrli kun. Xayrli kun. Salom. Sizni dafn marosimida ko'rgandim. Qolib ketdingizmi? Ha. Men yopayotgandim. Nimadir kerakmidi? Yo'q, kerakmas. Men shunchaki bolaligimda otam shu yerda ishlagandi. Shuning uchun xotiralarga berilib o'tirgandim. Falk. Ha, Aaron. Doktor Li, Chris Li. Tushunarli. Hedlerlarni tanirdingizmi? Ha, hamma mijozlarim kabi. Ha, balki yaqinroqam tanigandirsiz. Aytgancha, Luke haqida so'ramoqchi edim. Unda tushkunlik alomatlari bormidi? Karin sabablimi, balki jarohat izlari bo'lgandir. Bu haqda sizga ayta olmayman. Xush kelibsiz. Rahmat. Belli. Yana bir kecha qolsam bo'ladimi? Bilaman, hamma yer to'la, lekin joy kam og'ayni. Butun mehmonxona liq to'la. Rahmat. Yaxshi dam ol. Salom. Ishlar qalay? Yaxshi. Yarashibdi. Ha, mahalliy mahsulot deb oldim. Chiroyli. Yo'l chetidagi barlarda espressoni martini bilan ichadiganlar uchun yaxshi. Meni hayotimni boshqacha tasavvur qilar ekansiz. Rostdanmi? Yaxshi. Rahmat. Senga rahmat. Sog'lik uchun. Oqshom uchun xursandman. Ha. Demak, tergovni qayta ko'rib chiqayotganingni butun shahar bilgani seni hayron qoldirmayapti. Ko'pchilik bu ishga burun suqayotganingdan g'azablanyapti. Qanaychi, jinoyatchi u ekaniga aminmisan? Hech qanaqa shubhang yo'qmi? Ba'zi narsalar qanday ko'rinsa shunday bo'ladi.
Politsiyachilar maktabida o'qimaganman, lekin. Salom. Nima olib kelay? Baliqli taomlar jamlanmasini berasizmi? Xo'p, mayli. Aytgancha, akam bir qadam edi-ku. Qo'ysang-chi, senga ham yo'qsa aniq. Unda menga qisqichbaqa bera qoling. Mayli. Rahmat, Kelly. U senga qo'pollik qilarmidi? Lyukmi? Yo'q. Senga suyuk kelarmidi yoki yo'qmi? Ha, ya'ni hozir eslash ham og'ir. Elidan keyin sen ketganingdan keyin biz bir-birimizni qo'llab yashardik. Shunchaki telba bo'lalardik. Sening sheligini kim o'ldirgan? Aaron, iltimos, shunchaki gapirib qo'y. Sen hech qachon gapirmagansan. O'z fikringni aytmagansan. Menimcha joniga qasd qilgan. Menimcha Lyuk og'ir ahvolda qolgan. Bilasanmi, u yordamga muhtoj bo'lgan bir bola edi. Ya'ni uydagi bo'layotgan ishlar uchun. Qanday ishlar? U otasidan nafratlanardi. Onasi tashlab ketganidan so'ng yordamga muhtoj bo'lib qolgandi. Lekin hamma unga orqa o'giradi. Hozir ham shunaqa. Ishonchim komil, ular ayblarini his qilishadi. Ammo inson aybdorlikni yoqtirmaydi. Shuning uchun seni xatingni topishdi. Shu bilan masala hal. Ular umrlarini oxirigacha seni ayblab o'tishlari mumkin. Shu qadar oson. Oho! Salom. Qayoqqa otlandingiz? Nima darrovdan uchrashib yuribsizlarmi? Ehtiyot bo'lgin, Grech. U bilan aloqada bo'lgan hamma o'ladi. Rahmat, Grant. Himoyachim senda. O'tmishing va kelajagingni xavfga qo'yma deyman. Bugun juda go'zal ko'rinyapsan, aytmasam bo'lmaydi. Ko'ylaging ham chiroyli. Bu Aaron uchunmi? Buni qadrlashing kerak, Falk. Biror yordamim kerak, moshni? O'zing so'raganing uchun ayta qolay. Qayerdan kelgan bo'lsang, o'sha yerga daf bo'l. Bo'lgan ishlarni senga aloqasi yo'q. Umuman. Xayr, Grech. O'zingni ehtiyot qil. Ketdi, Grant. Butun Karonda yonyapti. Yomg'irni juda uzoq kutdik. Ketishim kerak. Nima desang shu. Ushbu film aslmedia.net saytidan yuklab olindi. aslmedia.net tasx video portal. Kun kelib bu yerdan ketaman. Turaman-u, ketaman. Qarilikni kutib yashash shartmi? Hoy. Hey. Kim bor?
Jerry. Barb. Salom bola canım. Uyni tozalayotganda topib oldim. Billi otasiday to'g'ri yozolmasdi. Harun. Endi bular bilan qanday yashayman? Balki bularni tozalashni keyinga qoldirasiz. Jerry haqiqatni yuziga tik qarash kerak deyapti. Yo, xudoyim, kutubxona kitoblari nega tashlab kelinmagan ekan? Ularni men olaman, kutubxonaga qaytaraman. Xavotirlanmang, hammasi yaxshi. Fermani nima qilishni o'ylab ko'rdingizmi? Nima, u yerdan nimadir topdingmi? Bunga firma sabab bo'lganmi? Yo'q, menimcha yo'q. Hisoblarni tekshirdingmi? Ha, hammasi joyida. Lekin hali shu yerdasan. Daftarlarni tekshirdingmi? Ha. Hech nima chiqmadi. Afsusdaman. Lyuk bilan hammasi oson bo'ladi deb o'ylagandim, lekin endi bizga kuchliroq texnika kerak bo'ladi. Masofadan boshqariladigan navigator bilan. Firmalarda ishchilar yo'q. Tasavvur qil. Biz keraksizmiz. Hech qaysi biramiz. Yordamlashib olasanmi? Albatta. Juda ajoyib ashula. Buni oyim kuylab berardi. Takror, takror va takror. Ko'nglimni hisga to'ldirib yubordi. Hozir qaytib kelaman. Bor. Jinursen! Lyuk! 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 U aldayapti. Grey, o'zingni bos. Nega qolib ketdingiz? Aldoqchi yaramas. Bu nima qilganing? Bu nimasi? Nima? Jonimga tegdingiz. Ikkingiz ham uni qiynayapsizlar. Quloq solaylik, senga nima bo'ldi? Keling, yaxshisi qaytaylik. Yuring. Yo'q, men do'stona so'rayapman. Hatto Grace ham shu fikrda. Lyuk. Biz bilan ishmaysan, kulmaysan. Lyuk.
Mayli, men ketdim. Tinursan. Eli. Eli keçer. Qayt. Eli. Qarang kimlar kepti? Xitlarmi? İş izlayapsizlarmi, ha? Ha? İşingiz yurishmayaptimi? Bu yer sizga politsiya mahkamasi emas. Grant, Karen Hedler bilan aloqangiz qanday edi? Menimcha yomon emas edi. Ha? Oxirgi marta qachon gaplashgansizlar? Ochiq bilmayman, bir nima deyish qiyin. Qotillikdan bir hafta oldin, to'g'rimi? 19-fevralda. Shuning uchun shu yerdamanmi? Ha? Nima? Sen nega o'tiribsan? Do I have to stay for this? How is this prick allowed to question me? What? You're just gonna sit there. Qani unda aytchi. Nega aynan Karen Hadler Grant deb o'limidan oldin sen ismingni yozib ketgan? Buni menga yuklay olmaysiz. Nimani yuklay olmaymiz, Grant? Menga qarang, Luke Heller o'z oilasini o'ldirgani uning muammosi. Tushunarlimi? Meni bu yerda umuman aloqam yo'q. Shunaqa. O'sha kuni qayerda eding, Grant? Hammasini yozib berganman. Hisobotingizni o'qib chiqing. Men o'qidim. Demak, sen Eastwayda ishlagansan, ikkita yigit bilan. Shuni yozgansan. Buni tasdiqlaysanmi? Kun bo'yi ishlab, keyin ichgani borganmiz. Ulardan so'rashingiz mumkin. Ular tasdiqlashadi. Sen ko'p ishlaysan, ha? Amakingning firmasida. O'lgandan keyin firmani sotasanmi? Bu sen ishing emas, Jenerson. What about Luke's farm? Luke'ning firmasichi? Uni sotuvga qo'yishyapti. Sen Jimmy Sullivan'ni sotib olmoqchi eding, to'g'rimi? Uchta yonma-yon yer maydoni. Ha, bu bo'lajak investorlarni shaharchaga olib kelish uchun yaxshi taklif bo'ladi, to'g'rimi? Grant. Kerak emas. Ismimni xuddi do'stingdek takrorlay ko'rma. Aslida sen meni bilmaysan. Meni hech qachon bilmagansan, Falk. Meni ismim bilan chaqirma. O'sha kuni qayerda bo'lganingni tekshiramiz. Aytgan hamma gapingni ham tekshiramiz. Balki buni tasdiqlaydigan ikkita yigitni topgandirsan, lekin bilib qo'y. Bir narsa bor. Ularga ozgina bosim o'tkazsak, yolg'onlarini tan olishadi. Xuddi sizlarga o'xshab, shundaymi? O'shanda Luk ikkingiz o'ylab topgan yolg'oningiz kabimi? Quyon otganmidingiz? Bizga video yozuvlar kerak. Kel tekshirib ko'ramiz. Do bizni aldayapti. O'sha yigitlarni tekshirib ko'rish kerak. Ha, hammasi yozilgan. Jamie Sullivan ham, u ham buvisi bilan bo'lmagan, aldayapti.
Ushbu film aslmedia.net saytidan yuklab olindi. aslmedia.net tasx video portal. Xo'sh, bitta bardagini va dorixona yonidagini topdim. Ikkita kamera yoqilg'i shaxobchasidan va yana ikkitasi maktab orqasidan. Shulardan boshla. Maktab orqasidagidan. Maktab? Kunni yakuni. Bu Karen Hedler. Fojiyadan atigi 2 soat oldin. U xafa ko'rinadi, shundaymi? Kim bilsin. Hozircha hech nima bo'lmayapti. 1 soat o'tdi. 2 soat. Ha, direktor o'yitdi. Uni xabari bor, aytgan edik. Mana bo'ldi. Rahmat. Lyukni mashinasi. Qurigan ko'ldan topdik. Eli, kechagi voqea haqida gaplashib boraylik. Gaplashadigan gapimiz yo'q. O'zingni bos, yordam bermoqchiman. Menga yordaming kerak emas. Bore. Quloq sol. Buni uyimga olib borishga yordam berasanmi? Qo'limdan kelmaydi. Hech qisi yo'q. Daryo bo'yida ko'rishamiz, Aaron. Eli. Hammasi joyidami? Ha. Jinursan. Xo'sh, yigitlar, bu yerda to'planmanglar. Xo'sh, kim nimani ko'rdi? Ko'rmadingizmi? Xo'sh, Jim. Qotil. Yo'q. Yo'q, ko'rmadim. Xo'p, mayli. Shoshmay turinglar. Bunga qandaydir chora ko'ra olamizmi? Qani u, shu yerdami? To'xta, u yerga kirishing shart emas. U bilan o'zim gaplashaman. Og'ayni, quloq sol. Yur menikiga biroz ichamiz, maylimi? Mashinangni yuvamiz, xo'pmi? Bo'ladimi? Hey, Val, John. Ularni olib tashlang, hammasini. Eli? Eli? Ajoyib joy. Ha. Shaharni bir chekkasida. To'g'ri aytasan. Yaxshimi? Ha. Thank you.
Ushla. Oh, rahmat. Biz uchun. Biz uchun do'stim. Yordam berganing uchun rahmat. Qo'yaver. Hozir kelaman. Yordam berganimdan xursandman. Ishlatilgan suvni tejamaganingizda nima qilgan bo'lardim bilmayman ham. Uni ovozini eshitishni xohlaysan deb o'yladim. Salom Sandra, bu Karan. Bunday bo'lganidan afsusdaman, lekin bugun bora olmaymiz. Billi o'zini yomon his qilyapti, shuning uchun darrov uyga borganimiz yaxshimi deb o'ylab qoldim. Maylimi? Kechroq xabar qilganim uchun kechir. Mayli, xayr. Ko'rib turganingdek, bu uni tirik payt. Qaytib qo'ng'iroq qildingmi? Ochig'i, jahlim chiqqandi, chunki rejalarimiz bor edi. Azizam, azizam. Bunday bo'lishini bilmagansan-ku axir, to'g'rimi? Hech kim bilmagan edi. Kechir. U juda yaxshi. Mehmon do'st ayol edi. Qishloq hayoti uchun noodatiy, to'g'rimi? Uni hamma yoqtirar edi. Qaysi vahshiy Karin va o'g'lini o'ldira oldi? Ha. Aaron yoshligida Luk bilan yaqin do'st bo'lgan. Shuning uchun balki o'shanda u boshqacha bo'lgandir. Karin va Billi oxirgi lahzalarda nimani his qilganlarini tasavvur qila olasanmi? Xo'sh. Ha. Meni kechir. Bir nima ko'rsataymi? Mayli. Mana topdim. Qoyil. Maktabdan esdalik. Sen va seni oting. Qoyil maqomi. Ha. Quloq sol, men Cindy uchun kechir. U sababli bu ishga kirishganman. Bizni to'nashgan. Bu Melburnda bo'lgan edi. Tangriga shukrki, qizlar o'ynayotgan bo'lishgan. Menga esa pichoq bilan tashlanishgan. Rostami? Ha, ikkita giyohvand. Seyfni to'nab ketishgan. Sendini ham taqinchoqlarini ham. Politsiyachi ularni tutdimi? Tuta olmadi. Topa olmadi ham. O'shandan beri u o'zida emas. Shunaqami? Ha, shuning uchun qiynalyapti nazarimda. Bilmadim, lekin u mendan borgan sari uzoqlashyapti. Ha, mayli. Yana ichasanmi? Ha, albatta.
o'shanda xuddi quldek ishlagandi. Shunaqangi xohlayman. Doim aytaman-ku, bir qadahga mumkin. Bir qadah, buni bilaman. Necha oy qoldi? Hammasi joyida bo'lsa 4 hafta yetarli bo'ladi. Ha, hali qorinda muloyimgina bo'lib yotibdi. Balki unda emasdir, balki otasidek qiziqqondir. Balki. Shirinlikni pechga qo'yib kela olasanmi? Hozir. Rahmat. Men shirinlik yemayman, og'aynam. Diyeta tutayotganing uchun unga ham ketirmayapsanmi? Yo'q. Bekor gap. Homilador bo'lganimdan beri har oqshom bir paket shirinlik yeydi. Shunaqa. Bu kechda qand kasalligiga uchrashi aniq. Meni xotirjam qilding. Ishida juda ko'p qolib ketayotgandek edi. Bilasanmi, u juda yaxshi yigit. Mas'uliyatli, mulohazali. Yana ishonchli ham. To'g'ri, bu qiyin. Lekin u bolaligidan politsiyachi bo'lishni orzu qilgan. Doim uning yonida bo'lganman. Hatto shu yergacha kelibsan-ku. Shunaqa. Kimdir undan o'z manfaatlari uchun foydalanishi yaxshi bo'lmaydi. Men haqimdagi gaplarni eshitibsan-da. Biroz. Ochig'ini aytganda, u ajoyib yigit va men u bilan Lyuk Hedlerni chindan ham qotilmishini aniqlashtirmoqchiman. Yo'q. Sizni so'roq qilyaptimi? Uni qo'lidan keldi. Seni qanaqadir begona kimsa bilan kechirasan. Ashaddiy qotilning iziga tushishingni istamayman. Lekin qotillarni izidan tushish mening ishim-ku. Shu ish boshlanganidan beri uxlamaydi. Rita. Yana boshlama. Ochig'i xavotirlanishni hojati yo'q. Kafolat berasanmi? Senga va'da beraman. Yaxshi. Arim, quloq sol. Kuning bitta. Eliga yozgan xating bor-ku, o'shani topib olishibdi. Uni sen daryoga chaqirganing, to'g'rimi? Ha, lekin u kelmaganda. Mayli, og'ayna, lekin senga baribir ishonishmaydi. Jinursan. Arim, quloq sol. Meni eshityapsanmi? Senga yordam beraman. Agar so'rashsa, sen uni ko'rmagansan, u kelmagan. Biz esa quyon ovlashga borganmiz. Shunday ekan, biz Corn Road'da bo'lganmiz. Quyon ovlamaganmiz. Uqdingmi? Yo'q, ovlaganmiz. Ikkita, ikkita deb ayt. Xo'p, mayli. Yaramas. O'zingni bos.
Meni qo'yib yubor. Yoqqa kel. O'tir. Bu gapingni bor buyinga aytasan yaramas. O'tir. Tilingni tiyib ol, tushundingmi? O'zingdan ketma. Og'zingni yumib yurishga mashq qilib yasha Grant. Shu yerda o'tir. Yo, xudo, hammasi joydami? Keraksiz vaqtda, keraksiz joyda bo'lib qoldim. Tushunarli. Nima bo'ldi o'zi? Og'aynimiz Grant Hedlerlarni o'limida gumonlanayotganidan jahli chiqyapti. Chunki James Sullivan u yerni sotib olmoqchi bo'lganini aytib qo'ygan emish. G'azabingni ko'rsatishdan avval menga nega Karen Hedler o'limidan bir hafta oldin seni ismingni yozganini tushuntirib ber. Men qayerdan bilaman? Menga kalitingni ber. 5 kilometr naqa. Ozgina yog' yo'qotsang zarar qilmaydi. Yaramas. Sen men bilan borasan. Hamma uyiga borsan, uyingizga tarqaling. Bu nimasi endi? Bu nima degan narsa? Bizda nima ayb? Bas qiling. Jimgina o'tirgandik-ku. Yo, xudoyim. Tun zo'r o'tibdi-ku. Ha. Mana shunday. Doktor, sizni bir daqiqaga mumkinmi? Sen esa shu yerda o'tir. Bizda kamera yozuvlari bor. U yerda Hedlerlar bu yerdan chiqib ketayotgan tasvir bor. U bizni aldagan. Uyda bo'ldim deganda. Shunday ekan sizda haqiqatni aytishga imkon bor. Darro hammasini aytib bermoqchi edim. Jimmy kalta o'ylagan. Unga yozuv haqida aytganimda sarosimaga tushib qoldi. U shu yerdamidi? Hedlerlar o'lgan kunda ertalab 4 ta operatsiya qildim. U xabar yuboribdi. Mayli, kelaver degandim. Muhim gap yo'q. U keldi, biroz gaplashdik, ozgina ichdik. Og'ayna, sen tergovga xalal beryapsan. Yolg'on ko'rsatma berding. Men haqiqatni bilmoqchiman. Sen esa vaqtimni o'g'irlayapsan. Bunday shaharchada haqiqatni ocha olaman deb o'ylayapsizmi? Tushunmadim. Juda ko'p vaqt mobaynida fosh bo'lmagan yolg'on kun kelib haqiqatga aylanib ketadi. Falk, sen qotilsan. Shu yerda qol.
Eleanor Deacon. Tavbat hatırımızda. Qo'lingni tekkizma ablaq. Men u yerni har hafta tozalayman. Uni yonidan qorayni o'char. O'zingizni bosing, shundoq ham ketyapman. Hey! Hey! Sen! Sen o'shasan. Falkni o'g'li o'zi emas. Men uni o'g'liman. Bilasanmi, otang mendan nimani so'raganda? Politsiyachilar ishni tugatmagunlaricha xalal bermasligimni. Go'yoki men uni tinglashim shartday. Juda dahshat, to'g'rimi? O'z otang sen haqingda qayg'urmay ish tutsa. To'g'ri, otang qo'rqoq edi, lekin unchalik ahmoq emas edi. Xadler bilan tuzgan hikoyangizga ishonmagani aniq edi. Lyuk bilan birga bo'lmaganimizga nega bunchalik ishonyapsiz? Ha? Nima demoqchisiz, Mel? Qizimni jondan ortiq ko'rardim. Dada. Mashinada o'tir. Nega to'xtab qolding, qani hayda? Qani yo'lingdan qolma. Sen yutding, biz ketyapmiz. Yaxshi, to'xtashlik keragi yo'q. Qani hayda, yo'lingdan qolma. Hammasini sen uyushtirdingmi? Ha. Meni o'g'limni bu ishga aloqasi yo'q. Qayerdan bilasan? Ular do'st edi. Menga qizig'i yo'q buni. Bu yerdan bu yer bizning uyimiz edi. Qovurg'alaringni salab olaman. Sendan so'nggi bor so'rayapman. Boshqa bu mavzuga qaytmaymiz. Shunday ekan, rostini ayt. Qizning o'limida aloqang bormi? Yo'q. Yo'q, dada. Siz nima? Menga ishonmayapsizmi? Aniq Lyuk bilanmiding? Menga qara. Lyuk bilanmiding? Ha. Salom. Salom. Bu yerda nima qilyapsan? Do'stimni ko'rmoqchi edim. Yaxshi yerni tanlabsan. Qoyil qoldim. Rahmat. Yomg'irdan keyin ko'rsang edi. Yana ikkita quyon ovlasam bo'lgani. Keyin tugataman. Kutasanmi? Quloqingni yopgani biror nima bormi? Yo'q, shundoq yaxshi. Tushunarli. Yo'qqa qara. Chiqsa aytasan. Bittasini topdim. Otasam? Ha, mayli. Federal politsiyachiga o'rgataymi? Yo'q, o'zim eplayman.
Nima qilyapsan, ana? Adolatli. Bilasanmi? Lekin baribir otishim kerak. Chunki ular meni yerimda. Lechi, labay oye, tugadi bo'ldim. Hamma yoq to'zib yotibdi. Menikidan yaxshiroq-ku. Bu nima? Maktabni moliyalashtirish uchun hujjat. Shunaqangi dahshat. Bu Karin yozuvmi? Ha. Qo'limdan kelgancha harakat qilyapman, lekin meni ishim emas ekan. Bu Crossley Trust'ning sarmoyasi. Shuning uchun men bilan o'tgan yildan ko'proq bo'ladi. Bu bilan sen shug'ullanyapsan. Ulardan boshim aynib ketdi. Bir savolim bor. Karin men haqimda gapirganmidi? Yo'q, menimcha gapirmagandi. Nima edi? Shunchaki men ismimni qayerdan oldi deb o'ylab qoldim. Shuning uchun keldingmi? Karin haqida so'rash uchunmi? Hay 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 hay, ortinga qayt. Quchoqlaymiz. Mana shunday. Sizlarni tanishtirmoqchiman. Bu mening eski do'stim, Aaron. Salom. Salom. Ishlar qalay? Yaxshi. Barakalla. Yaxshi. Aqlli bola bo'l. Albatta. Seni yaxshi ko'raman. Xayr. Rahmat, Andrey. Yotib qoladi. Ayni vaqtida. Ishni tugatmaguningcha qolmoqchimisan? Nega hali ham bu yerdasan? Mayli. Kasbim shunaqa. Yo'q, sen doim shunaqasan. Lekin o'sha paytni o'zida hammasini payqagansan. Yo'q, xudo. Men bir narsani esladim. Yur, bir narsani ko'rsataman. Yo'q. Ha. Qana? Nima bor ekan? U. Qana? Bu kim ekan? Gimnastikadan faxriy yorliq. Ajoyib. I can't. I might be lucky. Oh, it is. Hang on. Oh, bu Ellie. Alo. Andre. Hamas joyda mı? Yaxshi. Bu shekni unga ber. Ha. Salom, o'g'lim. Yaxshimisan? Yaxshi. Xo'p. Ajoyib. Keyin menga qo'ng'iroq qil. Yaxshi. Mayli. Seni yaxshi ko'raman. Rahmat, Andrey. Rahmat. Lachlan Shonor. Hech qisi yo'q. Mayli, qo'ng'iroq qilganing uchun rahmat.
Ay, uyni sog'inibdi. Jerry va Bar biladimi? Yo'q. Nimani? Nimani bilish kerak? Karinchi? Nima? Yo'q. Men Lechin otasi bu yerda emas deb aytganman. Lyuk esa qadirdon do'stim. Vaqti-vaqti bilan kelib unga g'amxo'rlik qilardi. Lyuk Lechini otasi emas. Tushunarli. Guvohnomasiga kimning ismi yozilgan? Nima? U yer bo'sh. Qolaversa, bu seni ishing emas. Nima? Senda Lechin otasining rasmi bormi? Bitta bo'lsa ham rasmini ko'rsata olasanmi? U darajada yaqin bo'lmaganmiz, hatto rasmga ham tushmabmiz. Nega meni aldating? Lyuk shuni so'radi. Mendan nima istaysan? Shunchaki bilmoqchiman. So'ra. So'ra. Uch odam o'lgan. Menimcha Lyuk bilan aloqangni yashirayotganing uni oilasiga qilgan eng katta yomonliging bo'ladi. Sandra. Hammasi joydami? Oh. Men Scott'ni izlayapman. Ichishga borishi mumkinligini aytgandi. Kech bo'ldi-ku. Uyga ketayotgan bo'lishi mumkin. Ha, kech bo'ldi. Hozir uni tashvishi juda katta. Sandra. Hammasi joydami? Nimadir bo'ldimi? Ba'zida uyim atrofida odamlarni ko'ryapman. Ular bizga qarashyapti. Balki menga shunday tuyulayotgandir. Buni hammasi asabdan. Nega senga qarashadi? Melburnda bo'lgan hodisa. Mana qayerda ekansan? Yuragim yorilaydi da. Hammasi joydami? Seni shu yerda deb o'yladim. Lekin mayli. Men seni hamma yerdan izladim. Yur, uyga ketamiz. Xayrli tun. Rahmat oshna. Uyitlim har kecha bu yerga keladimi? Ha. Tushunish qiyin. Ba'zida o'ylab qolaman, uni chiqarib yuborsammikin yoki poker o'ynab xarob bo'lishiga qarab tursammikin. Sen bugun ham qolasanmi? Menimcha shunaqa. Ha. Kiyaverani qora tuyniga. Yo, xudo oshna. Yonimga Mel Dickin keldi. Unga hujum qilibsan? Yo'q. Axir u qizini qabrini tepasida turgandi. U aldayapti. O'zim hal qilaman. Yo'q, o'zing emas. Bir kelgindi detektiv butun ishni o'zi ochmoqchi bo'layotganini hamma bilib bo'ldi. O'zingni bos.
O'sha detektiv Elli Dikinning o'limi bilan shaxsan aloqador bo'lgan. Men buni yashirmagandim. Chunki so'ramaganman. Xo'sh. Nima bu? O'tmish bilan yuzlashishmi? Og'ayni, sen Mel Dikin va Grand Dawni ta'qib qilgansan. Bu 20 yil avval cho'kib bo'lgan qizni o'limidan ko'ra jiddiroq hodisa. Ikki o'lim o'rtasida bog'liqlik bor. Menga gumondor kerak. Men hali tergov qilyapman. Menga ishonmaganlar bilan ishlay olmayman. Kel biroz kutamiz. Yo'q, bo'lmaydi. Seni ishga aralashtirib ahmoqlik qilibman. Ketganing ma'qul. Hammasini o'zim hal qilaman. Rad etildi. Ta'lim uchun grant. So'ralgan mablag' 70 000.
Kerak emas. Salom, Skot. Bu yerda nima qilyapsan, og'ayni? Hammasi joyidami? Mendan uzoqroq keting. Bu ishni qilsang, o'rmon yonib ketishini bilasanmi? Hey! Qurolingni tashla, tez! Senga aytyapman! Tashla, tashla. Nima qilsang ham, buni o'zing xohlamayapsan. Atrofing quruq o't o'lan bilan to'la, darrov o't olib ketadi. Men fikrimdan qaytmayman. Maktab juda yaqin. Maktabda esa bolalar bor. Ular qatorida qizing ham bor. Tiriklaying o'lib ketishadi. Quloq sol. Sen oilangni yaxshi ko'rasan, shunaqami? Men sizlarni birga ko'rdim. Buni hammasi oilam uchun edi. Ularni himoya qilish uchun olib keldim. Lekin baribir ular pullarini olishgani kelishdi. Ular menga qurilish to'pponchasini berishdi va qizimni devorga qoqib qo'yishimni buyurishdi. Pichoqni olib bo'yniga tirashdi. Ah, sen oilang uchun tavakkal qilgansan. Quloq sol, buni hamma tushunadi. Billini o'ldirishni istamaganimni xotinimga ayt.
Aytishlaricha shaharni qutqarib qolibsan. Maktabni yong'indan asrabsan. Uni qurolsiz qo'llaring bilan to'xtatib qolibsan. Hammasi yaxshi bo'ladi. Men buni bilaman. Skotning ahvoli yaxshimi? Tanib bo'lmas holda. Uni Melburnga olib ketishdi. U tirik. Aaron. Uyg'onishingni kutayotgandik. Faqat biz emas. Butun shahar buni biladi. Katta rahmat o'g'lim, rahmat. Rahmat. Sayohatchilar dasturiga kirsang, bir og'iz maqtab qo'yarsan, ha? Senga 5 ta yulduz qo'yaman oshna. Xayr. Salom. Salom. Men shifoxonaga kirmoqchi edim, lekin xafa bo'lgandim. Axir qotillikda nohaq aybladim. Bunga arziydi. Bilmadim, to'g'risi uni o'zim ham bir necha marta o'ldirmoqchi bo'lganman. Lekin u Karinni yaxshi ko'rardi. Men u uchun hech qachon ahamiyat kasb etmaganman. Bu bilan ko'p narsani yo'qotgan. Aytgancha, ketmasingdan avval bir narsani aytmoqchiman. Buni anchadan beri aytmoqchi edim. Men Elini ko'rgandim. U daryoga qarab yurardi. Agar ortidan borganimda to'xtatib qola olgan bo'lardim. Lekin yo'q. Men Lyuk bilan ketdim. O'sha kuni u men bilan edi. Shunday ekan, men ham yolg'onchiman. Yigirma yildan so'ng ko'rishguncha. Alvido, El.
Hayot boshlanmoqda. Şerde küt Grant. To'xta. Yo'q. Yo'q. Dada, yo'q. Sometimes.
Thank you.